Qashqadaryo Chirchiq tumanida. Tankida bo'lsa. Nima ish qilasiz akajonim? Bagajni ishlayman. Paket Cobalt nasib etdi mana akajonim. Ana sizga. Xudoga shukr aka, borimga shukr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli azizlar, mana shu o'g'limiz Azamatbay Rossiya davlatlarida Peterburg shahrida ishlab yurib, u kanalda o'yinga o'ynagan, a'zo bo'lgan, ko'pdan beri o'ynab keladi. Bu o'yin yaxshi o'yin ekan. Bu Shirzat Chesli kanalining a'zolariga, tashkilotchilariga katta rahmat aytamiz. Ularga mana biz mana Qashqadaryodan kelib, salondan yangi Cobalt mashinasini olib chiqyapmiz. Mana shunday o'ynangizlar, yutingizlar. Mana shunday yutuqlar aniq oldin bilmaganmiz bu narsalarni, keyinchalik eshitdik. Mana shu endi nasib bo'lsa o'ynaganimiz o'ynagan. Ha, yangi mashinalar pulli bo'lsin dedi. Tabriklaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Hamisha shunday mashinalar minib yuring. Rahmat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar. Mana 16-turda ukamiz Peterburgda o'ynagan ekan, o'yin vaqtiga yutuq chiqibdi. Mana keldik, mana yangi Cobalt ishonchli ekan, o'yinlari juda yaxshi. Biz ko'pdan ko'p tomosha qilib qiziqib boshladik yana. Nasib bo'lsa, mana dokument qilib, hammasi joyida nima qilib olib ketyapmiz. Omadlar tilaymiz yurtdoshlarga ham nasib qilsin. Nimalari ko'paysin. Vatandosh o'yinchilarimiz nasib bo'lsa hammamizga shunaqa mashina to'ylari nasib qilsin. Tabriklaymiz. Rahmat sizlarga ham, a'zolaringizga. Nasib bo'lsa ko'proq yutuqlar bo'lib, O'zbekiston hamma yurtdoshlarimiz chiqib olsin, kameralarga tushib nima qilsin, yutuq bo'lsin. Rahmat sizlarga avvalambor. Shirzat Chesni zo'r kanal.